Bugun otajonimizning tug'ilgan kunlari. Yoshligimizdagi eng katta orzularimizdan biri bugun ikkinchi bora yana amalga oshdi. Roppa rosa 2 yil oldin otamizga mashina sovg'a qilgan edik. O'shanga bugun yana tug'ilgan kunlariga shu o'sha o'zlariga yoqqan mashinani sovg'a qilishga Alloh o'zi yetkazdi. Yaxshi kunlarda haydasin. Biza Koreyadan uchib kelganimizni hech kim bilmaydi. Ana, kirib ketishmadi. Voy, voy. Qayerdan keldilaring? Alla g'alatisanlar, tavba qildim. Voy. Rahmat. Sandan chiqqandir hamma narsa. Sovg'a tayyorladik. Kelamiz. Вообще hozir g'alati qilib qo'ydilaring mani. Voy. Tug'ilgan kuningizga. Bu va Jonim, bu sizga. Davralarda dunyolardan gap boshlansa. Rahmat. Baxtimizga.